Do'stlar, mana buqa nima deyapti? Buqani turishini qaranglar. Okey, inshaalloh. Lekin afsus, mana bu yerdan удар yegan. Mashinani qarang, chiroyliligini. Voy dod deydi. Karbon. Ideal. Ideal mashina. Nima deyapti? Do'stlar. Mana bu yerdan ham bunisi ham sinibdi. Salonga bir nazar solsak. Bismillah. Eshigi bunaqa ochilar ekan, lekin tepaga ochilmaydi. Tepaga ochilmas ekan. Но, mashina voy chang bosib ketibdi. Huracan buni qaranglar, voy dod. Nima deyapti mashina, do'stlar? Lamborghini Huracan vir vir qiladi, lekin boru. Вообще четкий ekan u. Voy dod. Nasib qilsa hammamizga, do'stlar. Mashina 2024-yil DTP bo'lgan. Но ko'p так 2024 Lamborghini Huracan. Так. Narxi 170 ming dollar, do'stlar. 170 ming dollarga sotishyapti.